Assalomu alaykum. Arashan Vodiy kanalining ashaddiy obunachilari, hurmatli akalar, ukalar, Alloh nasib qilsa, o'zimizni xonadondan kechki tomosha, akalar. Nihoyatda bugun so'ragan aka ukalarimizga zo'r narsalarni qo'ldan kelgancha yoritib beraman, akalar. Bugun hafta kunimizga juma, 14 ga o'tar kecha, Xudo xohlasa, 13 mart kunida, Xudo xohlasa, video обзор съёмка mizni sizlarga taqdim etamiz. Bugunga, Xudo xohlasa, bir adashmasam 3-4 partiya qo'ylarimiz bor. Hammasini jup-jupi bilan chiqazamiz. Videoda uzoqlashma, akalar, imkon darajasida mehnat qadrlab qo'yasizlar. Like bosib, akalar, obuna bo'lib qo'ysani birinchilardan bo'lib ko'rish hammaga nasib qiladi, akalar. Hozir qo'chqorimizni bo'ylarini o'lchab, akalar, quloqlarini o'lchab ko'rsatib beraman, akalar. Obuna bo'lib qo'yasizlar, akalar. Hozir bo'ylar, quloqlarini o'lchamiz. Avazbek o'zlari o'lchab beraylar. Avazbek, qo'zi qo'chqorimizni iloji bo'lsa quloqlarini o'lchab bering. Nihoyatda so'ragan, qiziqqanlar ko'p. Azamatjon, quloqlarini ham bir o'lchang. Qo'chqorni deganlarga. Kalsosdan, ha. Xo'sh, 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 xo'sh. Так, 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 так. Akalar, qulog'ini ko'raylikni 20. Законный 20, 20 plyusga olaverasizlar o'zini. Endi Xudo xohlasa sog'lig'i Oygulini ham bir ko'rsatib o'tamiz, akalar. Akalar, qo'z sog'liqqa baho berib qo'yasizlar. Oyguli qo'z sog'lig'imiz nihoyatda go'zal, orqa разрез lari bor. Nihoyatda menga yoqqan цвет, quloq joylashuv, hammasi joyida mujassam. Akalar, bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. O'quv sog'lig'imiz summasiga keladigan bo'lsak, 700 dollar narx qo'yganmiz. Xudo xohlasa bexijolat aloqaga chiqaverasizlar, kelishiladi, akalar. Qo'chqorimizni ham, sog'lig'imizni ham imkon darajasida bir joyga qo'limdan kelgancha qilib berishga harakat, akalar. Endi Oyguli sog'lig'imiz orqa разрез larini ko'rsatamiz. Mana, pochalari nihoyatda keng. Mana, quloqlari juda светлый. Faqat bitta aybi hurkov, akalar. Endi bo'ylariga bitta baho berib qo'yasizlar, sog'lig'i 78, 79, akalar. Salkam 80. Biz metr bosib o'lchamamiz, akalar. Metri turgan holatiga qo'yib beramiz, akalar. Endi sog'lig'i orqalariga bir baho berib qo'yasizlar. Nihoyatda go'zal narsa. Buni summasiga keladigan bo'lsa, akalar, summasi aytdim, 700 dollar. Bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ylari o'sha 80, salkam 80 ga olaverasizlar. Hozir mana горбонос lik nihoyatda qimmat qo'lidan chiqqan qo'zi qo'chqorimiz bor. Buni hozir sherigi bor. Buni ham astoydil ko'rsatib o'tamiz. Bu qo'chqor, akalar. Videoda uzoqlashmay turasizlar. Buni sherigini ko'rsatamiz. Akalar, Xudo xohlasa keyingi съёмка mizga, keyingi juftlikka ham bir baho berib qo'yasizlar. Bularni tushungan inson, akalar, tushunadi. Lekin bularni yosholigi nihoyatda yosh, akalar. Bu qo'z sog'lig'imiz 3,5 oylik. Akalar, разрез lariga ham bir baho berib qo'yasizlar. Qo'z sog'lig'i nihoyatda ozg'in, lekin quloqlari nihoyatda kelishgan. Mana, akalar, quloqlari yaxshilab ahamiyat berib qo'yasizlar, yeb ichishlari nihoyatda zo'r. Endi mana qo'zimizga bir baho berib qo'yasizlar. Nihoyatda yaxshi so'mmalik qo'radan chiqqan jonivor bu ham. Tushungan odam bemalol tushunib oladi, akalar, qo'zini. Mana ekan, akalar. Qo'zimizni orqalari ham nihoyatda kelishgan. Orqalari ham faqat chiroyli qarov kelak, Xudo xohlasa. Qo'zilar nihoyatda ideal, akalar. Toza o'sha Arashan qo'zisini boqaman degan aka-ukalarimga man tavsiya qilaman, akalar. Shu qo'zi sog'liq bilan shu qo'zi qo'chqori. Цвет iga ham bir baho berib qo'ying. Bir do'stimga ozgina pul berib turdim deb bemalol shularni bir baqib qo'ysani nihoyatda zo'r ish bo'ladi, akalar. Hozir man bularni bir asto deb bo'ylarni sizlarga o'lchab tanishtirib o'taman. Qani? Bismillah. Mana, metrni yerga qo'yamiz, akalar. Yerga qo'yganimizda metriga baho berib olasizlar. 75, 76. Endi bu sog'lig'iga bir baho berasizlar, akalar. 70+. 70+da faqat ozg'inroq. Mana bu qo'chqorimiz 75, 76. Bu qo'zi sog'lig'imiz разрез lik 70+, 73da. Mana ideal baho berib qo'yasizlar. Liniyasi bor ikkalasini ham, akalar, bexijolat so'rab olaverasizlar. Ikkalasi ham quloqlik, цвет lik. Muhimi, akalar, sog'lig'i, manaqa joyiga ahamiyat berib qo'yasizlar, разрез iga. Qo'y yorug'ligi o'g'lanadi, lekin mana разрез, kalla, quloq, цвет toza arashan qo'zini mana quloqlaridan o'zi fahmlab olsa bo'ladi. Buni akasini man sotganman, akalar. Mana qo'zi qo'chqor. Реальный holati. Xudo xohlasa, akalar, bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Bularni so'mmasi bir joyga, akalar, 1000 dollarga ikkalasini qo'yib beramiz. Holani, akalar, bundoq qilib pichib qo'ysak ham bo'ladi. 650 dollarga 350 dollar qilib bularni narxlab pichib qo'ysa bo'ladi. 650 dollarga 350 dollar. Bular ikkinchi partiyamizdagi nihoyatda toza, qonlik, quloqlik, цвет lik qo'zilarimiz bo'ladi. Bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ylarni ham o'lchab tanishtirib o'tdim, akalar. Hozir yana keyingi juftlik qo'ylarimizni chiqaramiz. Oxirida bir juft qo'chqorimiz bor. Qolganlarimizni faqat chiqazib berishimiz qolgan, xolos. Доставка xizmatimiz bor. Keyingi qo'ylarimiz hammasini vakolat olingan. Chiqazib beriladi. Faqat shu yerda bizni 8 dona qo'yimiz bor. Hammasini ikkita ikkita qilib chiqazib beramiz, akalar. Videoda uzoqlashmay turamiz. Akalar, mana 3 partiyadagi bir juft sog'lig'imiz, bu sog'lig'imiz naqd bo'g'oz. Mana orqalarini ko'rib olinglar, qo'z sog'liq, lekin naqd bo'g'oz. Bo'lsa, akalar, to'qli, hali qochmagan, to'g'risini aytish kerak, nihoyatda uzun, orqalari kelishgan, nihoyatda go'zal narsa. Hozir bo'ylarni ham o'lchab beraman. Keyin bir narsani aytib o'tay, akalar. Sog'liqlarimiz ikkovi ham, to'g'risini aytish kerak, sotilganda. Bu sog'liqlarimizni eslasani 650 dollardanga narx qo'yib sotganmiz. Faqat man lavz bo'yicha qo'ylarni 4 kun ushlab turdim. 4 kun ushlab turdim, lekin keyin akamni chamamda pul qilolmadilar shekilli, to'g'risini aytganda. Qo'ylarni lekin nihoyatda hardar bo'lgan. Man lavz bo'yicha mana qo'y qonini ko'ringlar. Qo'y naqd bo'g'oz, bu sog'lig'imiz. Naqd bo'g'oz sog'liq. Lekin bunisi hali qochmagan. Ana shuni kallasini ham bundoq yaxshilab ko'rsatib qo'ying, mana sog'lig'i ham mana, akalar. Kallaga bir baho berib qo'ying. 650 dollardan ikkalasini baholab qo'yilgandi. Endi bu yerda man lavz bo'yicha to'xtab kutdim. Keyin telefon qildim bugun ham, kecha ham telefon qildim, akamlar telefonga javob bermadilar. Telegramdan yozdim, javob bermadilar. Telefon qildim, javob bermadilar. Akalar, ilojsiz qo'ylarni sotuvga qo'ydim. Biri bo'g'oz, biri to'qli sog'liq. Lekin nihoyatda ko'p inson menga shu sog'liqlarni so'rab telefon qilgan. "Ye uka, kech qolmiz shu sog'liqlarga" deganda ham, akalar, baraka berib qo'ydim deganman, lekin qo'y ushlab turganman. Chunki hozir bu yerda ham zakolati ilingan qo'ylar hozir Hazil akamiga quvvatga qo'ylarimdan ko'p. Xudo xohlasa, ertaga chiqazadiganim bor, indinga chiqazib yuboradiganim bor. Bularni so'mmasa, akalar, o'sha 650 dollardanga biri bo'g'oz, biri to'qli qo'z soliq, bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ylar sotuvda, akalar. Shoshilasizlar faqat. Turasizlar, endi bir narsasi qolib ketibdi. Ya'ni noto'g'ri fikr bo'lmasin. Buyni baho bera olasizlar, akalar. 80 bo'ylari. Buni bo'ylari xiyol pastroq bo'lishi kerak. 79, 80 kilometr, o'sha 78, 79, aka, bo'ylari. Lekin qo'lning tutumi nihoyatda go'zal. Akalar, bexijolat aloqaga chiqaverasizlar, qo'ylar sotuvda. Shoshilasizlar, 650 dollardan bir joyga bo'lsa sotiladi ikkovi ham. Biri bo'g'oz, biri to'qli qo'zi sog'liq, akalar. O'sha, akalar, bizda oxirgi video, oxirgi qo'chqorimizni videosini ko'rsatamiz sizlarga. Lekin bitta narx qilmoqchiman, akalar. O'ta bomba narx qilaman qo'chqorga. O'zingni bilib bahosini berasizlar, akalar. Qo'chqor nihoyatda zo'r ishladi. Qo'chqorimiz yoshi 2 yosh, akalar. Endi hozir buni orqa разрез larini ham astoydil ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana, akalar, mana, akalar, qo'chqorga ideal baho berasizlar, baho berish sizlarda. Endi buni narxini, so'mmasini bir bomba qilamiz, akalar. Mana, quloq joylashuvlari ham nihoyatda kelishgan, lekin shoshilib qolasizlar buni narxiga. Bitta bomba narx qilamiz bunga. Arashan vodiydan nihoyatda kelishtirilgan narxda bitta qo'chqor chiqazib beraman, akalar, qiziqib turinglar. Xo'sh, metrni olib keldim, metrni qo'yamiz. Bismillah. Qani, akalar, bo'ylari 86, qo'chqorimiz bo'ylari 86, yoshlari 2 yosh. Qo'chqorni mana идеальный formasi. Qo'chqor nihoyatda zo'r ishladi qo'yga. U tomoniga nihoyatda gap so'z bo'lishi mumkin emas. Разрез larni orqasiga o'tib, astoydil ko'rsatib qo'yaman. Mana, qo'chqorda разрез bor, mo'yalari joyida. So'mmasi, akalar, 800 dollarga shashilamiz. Birinchi telefon qilgan insonga 800 dollarga qo'chqor sotiladi. Qo'chqorni mana ideal formasi, 1 gramm yungi yo'q. Mana, akalar, 1 gramm yungi yo'q. Narxini, akalar, bomba, 800 dollarga qo'chqorimiz. Arashan vodiy kanalidan birinchi telefon qilgan insonga barakasi top qilinadi, akalar. Akalar, o'tkazgan vaqtinglarga rozi bo'lib qo'yasizlar. Hammani tenjaninglar sog' bo'lsin, bexijolat aloqaga chiqaverasizlar. Hamma qo'ylarimizni, xudo xohlasa, sizlarga kelishtirib beramiz. Imkon darajasida uyingda kuchuging bo'lsa ham sal sifati bilan bo'lsin degan, lekin bu qo'ylarimizga вообще gap bo'lishi mumkin emas. Akalar, o'tkazgan vaqtinglarga rozi bo'lib qo'yasizlar. Hammaniga kattakon rahmat, akalar.